Assalomu alaykum. Bu demak JavaScriptni yangi darsi, ya'ni 5-darsi. Demak 5-darsda bizda math degan funksiya bor, qurilgan funksiya bor yoki obyekt deyishadi. Ba'zilar qurilgan funksiya, ba'zilar obyekt deyishadi. Xullas, buning ichida funksiyalar bor, buning ichida ba'zi obyektlar bor. Masalan, math nuqta boya biza undan oldingi darsda masalan darajaga ko'paytirish uchun ikkita ko'paytiruv belgisini qo'yayotgan bo'lsak, endi mathni ichida, qurilgan funksiyani ichida nuqta pow degan narsa bor. Pow degani power 2 degani, ya'ni darajasiga ko'tarish degani va bu qurilgan funksiya ichida mana o'qib ko'radigan bo'lsak, x oladi, y oladi, ikkalasi ham raqam deyapti. Masalan, 4ni 8-si yoki aytaylik 3ni 3-si deydigan bo'lsak, bu qurilgan funksiya. Demak, mathni ichida juda ham ko'p qurilgan funksiyalar mavjud. Hozir mana masalan shuni ishlatib ko'ramiz. Alertda berib ko'ramiz. Alertni ichida demak math pow. Endi buni osonroq bo'lish uchun har doim o'zgartirganimizda qiymatini osonroq bo'lish uchun demak alertga chaqirib qo'yamiz natijasini ko'rish uchun. Endi index.html'imizdan agar boradigan bo'lsak, biza demak 27 deyapti. Alertda demak 27 chiqadi. Bu demak javobi to'g'ri. Javobimiz to'g'ri, 27 chiqdi. Endi math.powni juda ham ko'p qurilgan funksiyalari bor. Mana nuqtani bosadigan bo'lsak, logaritm yoki ildiz osti, cosinus, sinus, juda ham ko'p funksiyalar bor. Demak, biza hammasini o'rgana olmaymiz, lekin eng muhimlarini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Va juda ham ko'plari asosan funksiya, ya'ni funksiyadan keyin funksiya deganda qurilgan funksiya va funksiyada biror narsa chaqiriladi yoki chaqirilmaydi. Xuddi shunaqa masalan random funksiyasi. Demak, random funksiyasining ichida hech narsa chaqirmaslik kerak. Ya'ni qurilgan funksiya, bunda ham demak qovus bor va hamma funksiyalardan keyin qovus keladi. Bizda powda, masalan math.powda biza ichida raqam chaqirsak bo'lardi. Masalan 2 ni 3-darajasi, 3-ni 3-darajasi. Randomda unaqa emas. Masalan math.random degani randomning raqamlar chiqaradi va masalan ustiga bosadigan bo'lsak 0 dan 1 gacha deyapti. Hozir natijasini ko'rishimiz uchun mana buni ichiga raqam berib bo'lmaydi. 2 beradigan bo'lsak, hozir xo'sh, bu ishlamaslik kerak. Demak, 0.73 bo'lyapti-da, demak rosa ko'p raqamlar chiqib ketyapti. Buni sababi juda ham oddiy. math.random 0 bilan 1 orasidagi random raqamlarni chiqaradi. Ana o'shaning uchun math.randomni biza agar ko'proq qanaqadir nima desam ekan 1 dan 100 gacha yoki 1 dan 10 gacha son chiqaradigan bo'lsak, biza buni ko'paytirishimiz kerak. Ko'paytirishdan oldin toFix degan funksiya bor. toFix degan funksiya bor va toFix ichida biza 1 yoki 2 ni bersak bo'ladi. Masalan 2 ni beraman, ko'paytiraman. 2 ni 101 ga beradigan bo'lsam, math.random hozir demak yangilaveramiz. 28.28 chiqardi. Endi toFixni agar men 1 ga qo'yadigan bo'lsam, demak hozir yangilaymiz. 80.80 hali ham demak foizda chiqaryapti. toFixda endi toFix qilib mana shuni to'g'rilasak bo'lardi. 101 o'rniga 100 qo'yaman. 100 qo'yadigan bo'lsam, yangilayman. Demak 100 chiqadi, 80 chiqadi va 70 chiqadi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, biz 100 ga ko'paytirganimizda 21, 23 yoki 27 degan emas, faqat 20, 30, 40 oxiri 0 bilan tugaydigan sonlar chiqadi. Xo'sh, buni to'g'rilash uchun har xil choralar bor. Demak, bunda sinab ko'radigan bo'lsak, 2 ni qo'yadigan bo'lsak, toFixning ichida demak 33, endi oxirida har xil raqamlar chiqadi. 1 dan 99 gacha, 1 dan 100 gacha bo'lgan har xil raqamlar chiqadi. Endi math.random funksiyasi
o'rganish davomida, demak, toFixedga hozir e'tibor bermay turamiz. Random funksiyasi 0 dan 1 gacha chiqarganiga biz toFixedni qo'shib turib 100 ga ko'paytiramiz. Ana o'shanda 1 dan 100 gacha randomli raqamlar olamiz. Endi mass.randomga funksiyasiga qaytamiz. Hozir qaytamiz. Undan oldin boshqa funksiyani ko'rsatib chiqmoqchiman. mass.floor degan funksiya bor. Demak, mass.floor masalan 5.7 bo'ladigan bo'lsa, 5.7 bo'ladigan bo'lsa, 5. Demak, mass.floor funksiyasining asosiy qiladigan ishi kasr sonlari, mana nuqtadan keyin qanaqadir son bo'ladigan bo'lsa, uni farqi yo'q. Masalan, 5.8 yoki 5.9 o'sha narsani nuqtadan keyingi qismini olib tashlaydi. Nuqtadan keyingi qismini polni olib tashlaydi. Demak, kasr sonlarni o'sha butun sonlarga 100% aylantirib beradigan funksiyamiz mass.floor degan funksiya. Endi mass.floorning ichida o'shanaqa son yoki biror narsa chaqirsak bo'ladi. Mana hozir mass.floor ichida yana mass deymizda randomni chaqiramiz. Mass random funksiyasi ham undan keyin qovus qo'yilishi kerak va ko'paytiramiz 100 ga masalan. 100 ga ko'paytiradigan bo'lsak nima bo'ladi? Xo'sh. Demak, bizda 92, 3, 13 har xil raqamdagi sonlar chiqadi. 56, 61. Boyaga toFixedni ishlatmay turib, mass.floor bilan ham, demak, kasr sonlarni yo'q qilib yuborsak bo'ladi va bizda randomning butun sonlar chiqadi agar 100 ga ko'paytiradigan bo'lsak. Endi 101 ga ko'paytiradigan bo'lsak-chi? 101 ga ko'paytiradigan bo'lsak, demak, bizda 100 ham chiqish kerak. Xo'sh. Demak, 100 shunaqa qilib o'zingizlar praktik qilib ko'rsanglar bo'ladi. 100 yoki 101 qilib, demak, mass.floor kasr sonlarni o'sha nuqtadan keyingi sonni olib tashlaydi. Mass random randomning sonini chiqaradi. Kompyuter har qanday randomning sonini chiqaradi. Endi yana qurilgan funksiyalardan bittasi round funksiyasi. Round funksiyasi kasr sonlarni, masalan 5.6 bo'ladigan bo'lsa, qaysi biriga yaqinroq bo'lsa, ana o'shani butun songa aylantirib chiqaradi. Ya'ni mass.floor shunchaki nuqta butun 6, masalan nuqta, keyin 6 ni olib tashlayotgan bo'lsa, mass.round, demak, son qaysi biriga yaqin bo'ladigan bo'lsa, masalan 5.6, 6 ga yaqin. 6 chiqish kerak hozir bizda. Hozir yangilab olaman. Demak, 6 chiqdi. Bizda 6 chiqdi masalan. Endi 5.5 qaysi songa yaqin? Bu ham 6 ga yaqin. Yangilab olaman. Demak, 6 chiqdi. Endi 5.4 qaysi songa yaqin? 5.4 5 ga yaqin. Demak, mass.round qaysi biri yaqin son bo'ladigan bo'lsa, o'shani chiqaradi. Endi mass rounddan tashqari bizda yana muhim sonlardan bittasi, funksiyalardan bittasi seal degani bor. Endi sealni o'zini ustiga bosib ko'radigan bo'lsak, numeric expression deyapti, raqam oladi deyapti va raqam chiqaradi deyapti. Returns the smallest integer greater than or equal to its numeric argument. Xo'sh, masalan, kasr sonlarda bunda ham kasr son berib ko'rishimiz mumkin. 5.7 yoki 6 berib ko'radigan bo'lsak, yangilab olamiz. 6 chiqardi. Endi 5.3 yozadigan bo'lsak, 5.3 ga ham 6 chiqaradi. 5.2 gacha 2 ga nima chiqaradi? Unga ham 6 chiqaradi. Chunki bu o'zidan, mana shu yozilgan raqamni o'zidan kattasiga yaqinini chiqaradi. Ya'ni 5.2 dan keyingi katta 6 bo'ladi. Demak, biz 5.1 yozadigan bo'lsak ham 6 chiqish kerak. Demak, 6 chiqadi. Demak, 5.1 dan keyin, ya'ni 5.1 dan keyin butun son 6 keladi. Ya'ni o'sha eng yaqin butuniga nisbatan tepaga qarab sanaydi faqat. Seal degani o'zi patolog degani. Patolog demak o'zbek tilida shift bo'ladi. O'sha tepadagi patologni aytadi. Demak, o'sha nomidan ham eslab qolsak bo'ladi. Seal demak eng katta butun yaqin songa
o'sha sondan keyingi keluvchi yaqin songa demak aylanadi. 5.1 demak 6 bo'lyapti, chunki patolog tepaga qarab yuradi bu narsa. O'sha tepadagi birinchi eng katta son 6. O'shaning uchun 6 chiqadi. Endi keyingi bizdagi funksiya bizga ko'rib chiqishimiz mumkin. Logaritmlar bor, ildiz osti bor, kosinuslar bor, tangeslar bor. Juda ham ko'p anaqa bor. Xo'sh, logaritmlar bor va biza min funksiyasini ko'rib chiqishimiz kerak. Juda ham kerakli funksiya. Chunki biza har xil narsalar bilan ishlayotganimizda ichida har xil sonlar bo'lishi mumkin. 9, 20, 40, 50, 29, 5029 mayli, 56, 576 mayli, 54. Xo'sh, shu raqamlar ichida mass.min eng minimumini oladi, eng kam miqdordagisini oladi va bizga chiqaradi. Bu yoqdagi eng kichkina son, demak 9 chiqish kerak. Yangilaydigan bo'lsak, demak 9 chiqadi. Xo'sh, xuddi shu minni juda ham oson max degani bor. Shu yerdagi eng katta sonni oladi. Bizdagi eng katta son 5029. 5029 ni chiqarish kerak. Обновление beradigan bo'lsak, demak 5029 ni chiqardi. Demak, min max funksiyalari bor. Bular keyinchalik juda ham kerak bo'ladigan funksiyalar. Qiyinroq biror narsada ishlanilayotganda yodlab qolish kerak min max funksiyalarini. Endi sinus, cosinus va pi bor. Pi bu funksiya emas. Ustiga bosadigan bo'lsak, this is the ratio of circumference of circle to its diameter. Demak, pi bor, o'sha pi bor. Pi demak 3.14 ga teng va pi chiqaryapti. Agar bu funksiya emas, eslab qolishimiz kerak. Agar funksiya belgisini qo'yadigan bo'lsak, xatolik keltirib chiqaradi. Bosadigan bo'lsak, ishlamayapti. Обновление beriladigan bo'lsa, chunki bu funksiya emas va funksiyada chaqirib qo'yamiz. Konsolga kiradigan bo'lsak, xatolik mass.py is not a function dot. Mass.py funksiya emas deyapti. Demak, bu funksiya emas. O'shaning uchun o'zini chaqiramiz. Demak, o'zini chaqiramiz, 3.14 chiqadi. Demak, math bilan biza juda ham ko'p narsalar qilsak bo'ladi. Masalan, kichkinagina o'zimizni kazinomizni yaratsak bo'ladi. Masalan, boyagi floor, ya'ni kasr sonlarni butun sonlarga, ya'ni kasr qismini olib tashlaydigan va butun songa aylantiradigan ishlatib turib, math.random ko'paytirilgan 100 qilib turib, demak, mana bu resni, masalan, bet kompyuter desak bo'ladi. Kompyuter tanlaydi va o'zingizni o'zgaruvchingizni yaratib turib, o'zingizni o'zgaruvchingiz uchun qanaqadir biza demak o'zimizni demak anonimizni yaratsak bo'ladi, o'zgaruvchimizni yaratsak bo'ladi. Masalan, let my number va qanaqadir kichkina kazino yaratsak bo'ladi. Buni o'zingizlar o'ylab, o'zingizlar qilib ko'rishinglar mumkin. Keyingi darslarda shunaqa kichkinagina kazinomizni yaratamiz. Demak, bu dars demak tugadi.